yoqmadi, sifati yoqmadi menga. Baribir bunday bo'lmaydi. Bunday emas ekan dedidan, o'sha telefon qildi. Orqaniki bo'yicha boqqa zakaz berdi. Zakaz olib berdim, o'sha material sanjarataman. Ba'zi stanokda kesilgan va boshqacha. Stanokda kesilgan baribir yaxshi. Material sifatiga nima deysiz? O'zingiz usta ekansiz mana. Materialning sifati yaxshi. Yoqqani uchun qildim. Ko'rdim, karcher bilan yo'q ko'rdim, boshqa bilan ko'rdim. Chidamli. Boshqa narsa bu. Buni kvadrat 80 ming so'mdan buni kvadrati. Bunga 450 gram kley qo'shib beriladi, ustiga o'rnagan lak qo'shib beriladi. Bo'ldi. Boshqa hech narsa qo'shib berilmaydi. Misol, bir xil devorlar chornoy shkaturkada bo'ladi, tagiga kafelli kley tortilib, keyin bu yopishadi. Misol, kafelli kley polni ham qolgan ham rasxod xazayinda o'zidan bo'ladi. Menda 450 gram kley, lak va mana bu material ketdi. Menga ruxsat yo'q. Mana G'ayrat aka bizdan hammasi bo'lgan. Yetagi qilamiz. Yetma jiymiz, ichamiz, damni olamiz, yakun qilamiz. Keyin kamchilik bo'lsa darvozaxonasi qilgan. Mushtarchilarga hammasi xohlagan razmerda stanokda kesiladi bu hammasi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Tirbek kanalining obunachilari. Mana bu ancha vaqtdan beri video qo'yishga vaqt bo'lmayotganda mana endi bir video qilamiz. Bu yerda mana shu charxindagi bitkanish. Pashta bityapti bu ishimiz ham charxindagi. Bu yer neobычный qilinib, xazayinda o'zi bir fason tanlab, xazayinda o'zi teryapti bu uyni. O'zi usta aka ekan. Bu yerda 2 oy oldin darvozaxonasini ham qilgan edik. Darvozaxonasiga ham material bergan edik, o'zi tergan edi akam. Hozir endi mana uyda orqasiga terilyapti. Polni bu yer umuman neobычный. Hali bunaqa fasonda to'g'risi terilmagan edi. Bu yer yangicha fason bo'lyapti. Xazayinda o'zi tanlab, o'zini qildi. Men hozir o'zi yopishtiryapman mana. Yana mana bu kuni yomg'irlarda mana shu yerlarga shunday polni tekkan. Mana shuni bir marta shunday suv bilan yaxshilab yuvib bersak, yana shunday mana qop-qora holatga qaytadi. Qop-qora holatga qaytadi. Hech qanaqa bir goh bo'lib ketmay qo'yib bunaqa narsa bo'lmaydi. Hozir bu yer laklanmagan holatda turibdi. Bir yuvlatdagina o'sha ancha paytdan beri teryapti aka. Bir yuvladagina keyin ustidan bir laklanadi. Chunki chang o'tirib, uni bo'lgandan keyin changda ustidan laklab bo'lmaydi. Bir dog'ol bo'lib, biroz xiralashadi ranglari. Shuning uchun bir yuvib tashlanadan keyin laklanadi. Bu yerda mramor fasonda, mana oq mramor hamda seriya. Bu yerda pashta 4 xil rang bor: seriya, qora, qizil, oq. Mana 4 xil rangda men uni qilingan bu yerda. Lesensiya qilinib terilyapti. Oq mramor bilan mana bu seriya. Bu plastrlarga korishnovoy tanlandi. Plastrlarga korishnovoyda ham ochiq rangda, qora, oq, korishnovoy rang bilan shunaqa chiqarildi bu yerda. Versace, mana sokollar. Mana shu sokol to'g'risi hammaga yoqib kelyapti. Hozir juda ko'p obyektlarimiz mana shu sokoldan bo'lyapti. Versace qora oq. Versacening tagi oq, ustidagi qora. O'zi quyoshdagi ko'rinayotgan bo'lsa, yaltillab turishlari, uni quyoshdagi kechqurun yorug' bo'lsa, qanday svet bo'lsa ham, bu toshlarni hammasi o'zi yaltillab o'zini chiqaradi. Bu yerda misol laklanmaganda, Blisk beryapti-da o'zi jiltillab. To'lab turadi mana shu. Quyosh tegsa, bir kechqurunlar svetiga nima bo'lgan bo'lsa. Mana bu yer darvozaxonasi. Darvozaxona 2 oy oldin qilingan edi. 2 oy oldin chiqarib bergan edim bu yerga material. Bu yerda ham usta akaning o'zi tergan. Egasini o'zi tergan. Bu yerda polnisdan mramor fasonda oq mramor. Plastrlariga korishnovoy mramor tanlandi. Mana darvozaxonasi. 2 oy oldin bu yerda qildi aka darvozaxonasini, keyin tashqarini ham to'g'risi bir tekta joyda mencha ko'rdi-da, ustalarni ko'rib, chiqarayotganlarni ko'rib, keyin o'zi aytib qoldi. Chiqarayotganlarni ko'rdim. 5000 arzon ham beryapti ekan. Lekin menga yoqmadi. Ishi yoqmadi, sifati yoqmadi menga. Baribir bunday bo'lmaydi. Bunday emas ekan dedidan, o'sha telefon qildi. Orqaniki bo'yicha boqqa zakaz berdi. Zakaz olib berdim, o'sha material sanjarataman. Buni narxi keladigan bo'lsak, o'ttirik buni narxi 60 ming so'mdan, 1 kvadrat 60 ming so'm. Kesib, dastavka qilib berishi Samarqand bo'yicha ichida, bunga 400 gram kley qo'shib beriladi 1 kvadratiga, oxirida o'rlayotgan lak qo'shib beriladi. Faqat shu juda ko'p tushunmovchilik bo'lyapti. Polnisda kley qilib beraman degan eding-ku, degan tushunmovchilik bo'lyapti. Shu narsa bir to'xtalib o'tsak,
Bu 400 gram kley misol 100 kvadrat bo'layotgan bo'lsa, shu 40 kilo kley olib borib beriladi. Undan u yog'iga yetmay qoladigan bo'lsa, o'sha sotib olinadi. Kleyda dabashni sotib olinadi. Bu 400 gram o'sha standart chiqarilgan. Bu narsa darajada bir xil joyda ortib qolyapti. Bir xil joyga toshni yetyapti, bir xil joylarga yetmay qolyapti. Bu misol pashti 70-80% ga yetyapti. Bir 20% joyga yetmay qolyapti. Unda qanday bir xil devorlar juda tortuvchan, suxoyligi ko'p bo'ladi-da, devor tez tortib ketib qoladi kley. Keyin ikki marta urishga to'g'ri keladi. Unday bo'lganda yetmay qoladi. Bir xil devorlarda seryoz juda ortib qolayotgan joylari bo'lyapti shu. Shuning uchun standart shu narsa qo'yilgan. Undan u yoq qancha misol shu kvadratga yarasha olib boriladi, yetmay qolsa o'zi sotib olinadi. Shunga bir qattiq e'tibor qilishlaringizni to'g'ri so'rayman. Shu narsa bo'yicha kelishmovchilik bo'lib qolishi mumkin. Bo'lyapti-da, endi tushunmovchilik keyin podrobno tushuntirgandan keyin tushunyapman. Shuning uchun hozir video davomida aytib o'tishdi. Shu bizni bana qilib aytyapman. Bu yerda orqani o'zi standart terib olibdi, hozir. Nasib qilsa bir ertalarga o'zi bo'lib qolsa kerak. Hormang aka. Assalomu alaykum. Ha, qiynalmayapsizmi aka? Yo'q, aslan. Haqiqat usta. Terish qiyin emasmikan? Ko'pchilik buni terish qiyin deydi-da. Endi bilganga oson. Nima deysiz? Ustoga bo'lmasa qiyin. Usta bo'lmasa qiyin, ha? Bo'lmasa qiyin. Uni metrini nimasini to'g'ri ololmasa ham qiyin. Hozir buni siz umuman chizmasdan yopishtirib ketyapsiz. Chizmay. Nima qiladi o'zi? Ko'zda o'rgangani bo'ladi. Bu ana shu narsa yana stanovda kesilganda sizga yordam foyda beryaptimi shuni Sanjar aka? Mana tekis kesilgani foyda beradi. Agar tekis bo'lmasa qochadi. Unisi kattalik kichikligida aytgan hech qochish qiyin bo'ladi. Ba'zi stanovda kesilgan va boshqachadir. Stanovda kesilgani baribir yaxshi. Material sifatiga nima deysiz? O'zingiz usta ekansiz mana. Materialning sifati yaxshi. Yoqqani uchun qildiryapti. Ko'rdim, karcher bilan yo'q ko'rdim, boshqa bilan ko'rdim. Chidamli, nomasiz zo'r. Shu qildiryapti. Nasib qilsa lakini ursa, lakidan keyin bemalol suvga, namga yaxshi ishlaydi. Sizlardan kamchilik bo'lmaymi Sanjar aka? Yo'q, hammasi joyida. Sizlarga katta rahmat. Shu bir ekan mana shuni qilyapmiz. Uylar shu xonadonlarda to'ylar. To'ylar bo'lsin. Ha, yaxshi kunlar bo'lsa xonadoningizda. Shu hammasini hamisha topganing yaxshi kun bo'lyapti. Rahmat. O'zing xizmat, el xizmatini qilyapsan. Rahmat. Rahmat. Xo'p. Shuni qilasan. Rahmat. Bo'lmasa keyin obyektlarga ham bir borib ko'raylik. Mana bu keyingi obyektimiz. Bu yerda irong'ish rangida berilgan, irong'ish fasonda. Bu ishimiz o'zimiz Parsizda bu yer общий kvadrat 300 kvadrat. Bu yerda orqa oldilari va remikalar bilan 300 kvadrat bu obyektimiz. Bu yerda irong'ish rangida qishcha tanlangan, tagiga qora shof bo'lyapti bu yerda polnisda. Bu yerda hech qanaqa plaster va boshqa narsa yo'q. Bir xil irong'ish rangida terilgan. Darvozaning chetlariga qora mramorda terilgan darvozaning chetlari. Darvozaning chetiga qora mramor tushirilgan. Qora mramor endi bu yerlar bir laklanadi polni. Bu yer sokulga kafel bo'ladigan bo'ldi. Endi o'pish bitgandan keyin sokulni kafelini terib ketadi ustalar. Ichkariga ham bir qay, bu yerda o'pish bitmagan jarayon lekin ish jarayoni ketyapti hozir. Ish jarayoni ketyapti bu yerda. Ichkarida polni ustab yo'g'i shu 1 mingdan oldigacha darvozalar bilan. Hormangiz ustagalar, charchamayapsiz. Ana ustagalarimiz. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Mana. Mana bu yer uyg'oq bo'ladi. Zavodskiy uyg'oq. Tashqi burchaklarga. Hamma joyga tashqi burchakka uyg'oq bo'ladi. Bu yerda atkozlarni ichiga polnisda qora mramordan o'xshaydi. Atkozlarni ichiga qora mramor yopishadi tagini. Keyin mana bu uyg'oqdan burchakga yopishadi. Mana shunaqa zavodskiy metallический uyg'oq. Kulrang svetda. Mana shu atkoz burchaklariga polnisda. Endi buni xazinda o'zi sotib oladimi yo ichida bo'ladi? Buni bu xazinda o'zi sotib oladi. Bundan beriladigan narsa bu yerda. Yana shu narsa, bu narsa bo'yicha u 60 ming boshqa narsa. Buni kvadrati 80 ming so'mdan, buni kvadrati. Bunga 450 gram kley qo'shib beriladi, ustiga o'rnatilgan lak qo'shib beriladi. Bu boshqa hech narsa qo'shib berilmaydi. Misol, bir xil devorlar chornoy shkaturkada bo'ladi, tagiga kafelli kley tortilib, keyin bu yopishadi.
Misol kafilni kley, polni ham qolgan hamma rasxod xazayinda o'zidan bo'ladi. Menda 450 gram kley, lak va mana bu material yetkazib beriladi. Samarqand bo'yicha dastavka besplatno. Bunda ham yana ham takrorlab o'taman, 450 gramdan tashqari kley agar yetmay qoladigan taqdirda 1 kilosi 25 ming so'mdan sotib olinadi kley. Yetmay qolgan taqdirda. Lekin misol bunga ham bir xil joyga yetyapti, bir xil joyga yetmayapti. Xuddi shunda 70-80% joyda yetib ortib qolyapti. Shuna shu kley. Qanchadan bu narx? Yetmaydi. Bu kvadrat 80 ming so'm. 80 ming so'm ichida shu boya aytgan narsalar qo'shib beriladi 80 ming so'm ichida. Hatta kafilni kley yo sitka qo'yiladigan bo'lsa, uголок, bunaqa belchofkalar hammasi xazayinni o'zi oladi. Qolgan narsalar. Mana bu akansari shu ta'mirxonagacha bo'lgan. Bu yerda ta'mirxona ichiklariga qora emas, g'ishtni o'zidan qayrib oldi. Umumiy kvadratimiz necha kvadrat? 300 kvadratga yaqin общий. Demak, umumiy kvadrat do'stlar 300 kvadrat ekan. Mana tandirxona, avrimikalar va do'stlar mana e'tibor beradigan bo'lsak, mana uyning to'liq oldi qismi va orqa qismi darvozaxona bilan bo'lyapti. 300 kvadrat deyishyapti. Bu yerda mana shu atkozlarga qarang. Qora darvozaga yopishganday, bu yerga ham qora yopishtiriladi, chetiga uloq yopishtiriladi. Darvoza atkozlar ichi отдельно ko'rinib turadi. Bu juda ajoyib, juda chiroyli bo'ladi bu narsa. Hozir endi misol uni qayirib chiqarish mumkin buni ham. Atkoz o'ziga qora qilib turib, bunday chiqarish mumkin. U ham juda chiroyli ko'rinadi. Oldingi videolarimizda qo'yganmiz. Atkoz chetiga qora chiqqani. U ham chiroyli chiqadi. Keyin mana bu yerda ham bu yetkaziladi dakansa yetkazilgandan keyin bu orasiga bunday qora miram qo'yiladi nimasiga. Endi sal chala bo'lib turibdi ishimiz, xudo xolasa ertaga bitadi bu yer. Mana do'stlar, o'zi yakuniy holatlar bo'lyapti. Nasib bo'lsa, bugun ertaga yana bir nima aytib o'tay, u 80 ming ichida usta puli ketmaydi. Usta puli отдельный narxda bo'ladi. Ustalar o'zlari uyda egasi bilan o'zlari dogovorchi o'zlari kelishib o'zlari yopishdi. Usta puliga men to'g'risi qachon ishni boshlagan bo'lsam, shundan beri men usta puliga aralashmayman. Demak, mana shuni 450 gram kley 1 kvadratiga. Demak, gibka bu shu kaminimiz o'zida, to'g'rimi? Gibka kamin va laklari qo'shilib beriladi. Shu aytilayotgan summa bo'ladi. 80 ming ichida. Endi aka yana bitta narsa, qarang, hozirgi kunda o'sha tushunmovchiliklar ko'p bo'lyapti-da. Xonadonlarga borasiz, aka, zakaz olgandan keyin 300 kvadrat zakasi masalan, misol tariqasida qancha summa bo'ladi? Misol 30 million bo'lsa, misol tariqa. Qanchasi olamiz endi? Endi misol 300 kvadrat qo'yayotgan bo'lsa, 80 mingdan bo'ladigan bo'lsa, 24 million bo'lyapti. 50% avans beriladi. Zakaz o'lchangandan 12 million. 50% avans beriladi. Keyin material chiqib uyga yetkazilgandan keyin uyga shuni material tushadi, qolgan 50% absolyutni uziladi. Qarang, material, kley, hamma aytilgan lak hammasi shuna yetkazib beriladi, tamom. Misol 300 kvadrat bo'yadigan bo'lsa, 450 gramdan kley hisoblaydigan bo'lsak, 90 135 kilo kley. Kleyimiz kilogrammi? Kiloga olib kelinadi kley, material полностью yetkaziladi o'sha anoga. Undan uyoq material misol uchun отход ko'p chiqadi bundan ham. Отход ko'p chiqib, material yetmay qolgan taqdirda u material ham sotib olinadi. Material o'sha добавочный sotib olinadi, kley yetmay qolsa kley ham sotib olinadi. Lak yetgancha beramanlar. Kley kilogramm qanchadan eslashga yetmay qolsa? Kleyda 25 ming so'mdan 1 kilosi. Endi yetmay qoladigan daraja to'g'risi bir 20-10% joylarda yetmay qolyapti, 20% joylarda. Ayrim joylarda. Ha, unda ham aytibman, devorda suqoyligi sababli bir xil devor tortuvchi ham bo'ladi, tez tortib ketib qoladi. 2 marta kley qilmasa iloji bo'lmaydi. Endi ustalar to'g'risi ham mansib ular ham ishiga javob beradi, shuning uchun normal kley qilishni qilyapti. Do'stlar, e'tibor beramiz, juda ham chiroyli, ajoyib bo'lyapti. Mana ustakalarimiz qo'llarida ko'rmasin, hamma tomondan qaraganda ham o'sha Eron g'ishlari. Eron g'ishlari. Aka, hormang charchamayapsizmi? Qani xudo xolasa bu boshladingiz. Bu nimaga nimtalayapsiz? Mana qora joylar qo'yib chiqiladi sveskaga. Bu sveskaga egadi demak, a? Shunday. Mana do'stlar, sveskaga mana tayyor. Tagida og'i tozalanib, mana shunday qo'yiladi. Ha, qiyinchilik bo'lmayaptimi aka? Ya bo'ladi. Xizmatda charchamaydi. Hamma sizga yoqyaptimi ishlar? Ha? Ishlar yoqyaptimi? Hay, ijtimoiy ko'rib turibman, ko'zim quvnab turibdi. Zo'r chiqyaptimi? Zo'r. Ko'ngildagidaymi? Hali tugatib olsa, keyin gaplashaman-da bular bilan. Yo'q, Ha. ko'ngildagidek chiqyapti-ku mana. Hali chalasi bor, yo ko'nglimdada, chalasini tugasin, keyin ko'ramiz. Hali mana Nasib bo'lsa. Uyg'onni ko'radi bular. Uyg'onligini qo'ya atkazlar bor, ha, xudo xolasa. Yopishtiradi.
Hali ishi tugat degan emas-da. Ertaga nasib plan qilyapti usta bolalar tugatishdi. Erta Xudo xolasa men ham plan qilib turibman. Indin kuni bo'lsa men qabul qilmayman bularni. Undan keyin sal cho'zilsa yaxshiroq bo'ladi-da. Yo, men o'zim ishga chiqib ketdim men. Ha. Ertaga ruxsat olib kelyapman. Mana do'stlar, Indin keyin ruxsat yo'q. Ko'mami G'ayrat aka bizlardan hammasi joydan. Ya, ertaga qilamiz, indamay tur. Erta yeymiz, ichamiz, damni olamiz, yakun qilamiz. Keyin kamchilik so'rasang bo'ladi. Bo'ldi, qanchalik bo'lmagan bo'lsa bizlardan aka hammasi joydan. Ya, hammasi zakondir. Siraj aka, unday bo'lsa, keyin yigitga ham Ustalarni qo'li dard ko'rmasin. rahmat aka, rahmat. Juda chiroyli ishlayapti, mehnat qilyapti. Rahmat. Biz keyingi obyektga ham bir boraylik. Ko'rsataylik. Mana bu keyingi obyektimiz. Bu yerda mix variantda 3D fasonda berildi bu. Bu o'zimiz qo'shni mahalla, Chandir mahallasi bu obyektimiz. Bu yerda soqqularga mana qora tandan, Versace oq bo'lgan, atkozlarga qora murami. Bu yerga hech qanaqa plastik, chetlardan plastik yurgizmadik. Faqat shu qo'chqor rangni o'zi tepagacha bo'ldi. Vakansiya. Bu mix variant 3D fason deyiladi. Bu yerda общий brez 35 kvadrat, orqasi ham darvozaxonasi qilingan bu yerda. Shu Versace'larga ham shu oq tanlanib, tashqaridan esa qora bo'lgan. Soqqular buni qoradan. Buni ham narxi 60 ming so'mdan kvadrati. Bunga 400 gram kley qo'shib beriladi bir kvadratga, lak qo'shib beriladi. Xuddi shu boyagi aytgan gapda 400 gramdan agar yetmay qolsa lak 25 ming so'mdan sotib oladi. Demak, bunga 400 gram, unga 450 gram. 450 gram. G'ishli fasonga unga 450 gram, bunga 400 gram beriladi. Endi hozir bu darvozaxonalarni ham ko'raylik. Hozir bu obyektimiz hozir tugagan ustalar endi yo'nib ketayotgan. Yakuniy jarayon. Chetlariga hech qanaqa plastik ishlatilmagan. Atkazlarga hamshagidek qoradan, ha? Atkazlarga qora murabba. Soqqularga. Sokil уже hamma joyda уже одно bosh chiroyli bo'lyapti ekan, mana shu. Bu to'g'risi hamma shu fason tanlayapti. Misol soqilgan variantlar juda ko'p. Har xil fasondan olib chiqarsak bo'ladi. Endi shu fason to'g'risi juda ham ko'plarga yoqyapti. Ham o'zimga ham to'g'risi juda chiroyli chiqadi soqillar. Mana shu fasonda. Mana do'stlar, albatta ko'rib o'zlaringiz baho beraverasiz. Juda ham ajoyib, neodatiy chiqyapti. Siraj akamiz ishlariga o'zlaringiz baho beraverasiz. Yana birovni aytib o'tay, kimki shu hunarni o'rganmoqchi bo'lsa, agar shogird tushmoqchi bo'lsa, shu biznes boshlanmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqa qilsangiz mumkin. Hamma narsani noldan o'rgatib, sexda ishga tushirishga yordam qilaman. Iloji boricha zakazlarga ham yordam qilaman, iloji boricha. Endi qaysi viloyatda, qayerdan bo'ladi? To'g'risi ko'p shogirdlar bor. Faqat juda ko'p viloyatdan chiqqan zakazlarga yordam qilib turibman. Bu Tojikistondan ham shogirdlar tayyorladingiz, ha? Tojikistondan ham tayyor. Tojikistonga ham to'g'risi ko'plar telefon qilib, Rossiyadan Tojikistonga shular nomerini beraman, shu chiqarib yo'qdi. Hozir yaxshi ish qilyapti, shogirdlar mazmun yurgizib ish olib Kimga o'rganmoqchi bo'lsa, bemalol boshqa mumkin. Unday bo'lsa? Bo'lsa hammaga ishiga omad, tanajani sog' bo'lsin, ishlariga omad hammani. Sizga ham rahmat. Mayli aka, xo'p. Sizlar ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Uylaringiz shunaqangi chiroyli, ajoyib chiqishini xohlasangiz, ekranda raqamlarda Telegram, WhatsAppga bemalol murojaat qilaveramiz do'stlar. Mana Metis varianti ekan. Orqa tomonlarni bir qora ko'rsatib o'tamiz. Shu balandroq ekan. Versace'da qo'yilgan mana. Hormang, charchamayapsizmi? Ha. Ha, do'stlar, yakuniy holati mana ajoyib holatda yakunlandi. Juda chiroyli va ajoyib chiqdi. O'zlaringiz kommentariyga fikr bildirasiz degan umiddaman. Tanam bir ozgina bir video qilishda bir anaqa qoldik. Hozir o'tkirikov maslahatlashib, bir mehmon kelganligiga shu sexdan bir ozgina videocha qilaylik. Mana bular qarang, hozir boyagi qora fason bor edi, soqildik. O'shani mallachamiz. Mallasi bo'lyapti mana. Bu ham soqildi var. Ha. U hozir videoda ko'rganlarimiz qora edi, bu malla bo'lyapti. Qarashni o'ylayman. Mana shu hozir chiqarilyapti pechakka to'g'rimi? Yana qanday şey? Hani bu yerda faqat shu mallalar bor ekan, u yerga buni qilamiz mana. Mana bu fason bor. Bu endi ishchaga ketyapti, kesiladi bu ham.
Böyle chiqariladigan keyin g'ishcha fasonda kesiladi bu. G'ishcha fasonda kesiladi, o'sha boyagi 3D ko'rsatdik-ku g'ishcha, ana shuni bitta ma'nosi mana shu. Shundan chiqadi keyin, to'g'rimi? Stanokda kesiladi. Variantda boshqacha nima ekanda bu? Ha. Bu mana qora mramor fason. Qora mramor fason bu. Atkazlarga, Ha, atkazlar chetiga bo'layotganmi? shokilga. Yo'q. Palvonlarim meni. Bu qora mana shu. Endi u yerda mana sariqlar bor. Versace ham bo'ladigan. Bu Versace uchunmi bu sariqlar endi? Yo'q, bu ham kesiladi, shu boya 3D'ni ichiga qo'yiladi. Bu ham g'ishcha fasonda kesiladi, to'g'rimi? Hammasi qalinligiga e'tibor qiling, juda qalin, sifatli. Mana bu toshi ham to'kilib o'tmaydi. Bu yerda laklayman, u yoqqa yana lak qo'shib beraman men. X loy laklanadi bu. Mana bu Versace'larmi? Versace qolibimiz ham mana. Bu mana Versace chiqarilgan, zakasi ketyapti. Versace. Bu yerda tagiga sariq qilingan. Ustiga qora qilingan bu yerda mana. Bu ham zakasi ketyapti. Mana bu stanogimiz. Kesib beradigan stanog. Kesib beradigan stanoglar bor. Mana bu hammasi. Xohlagan shu razmerda stanokda kesiladi bu hammasi. Stanokda kesib tayyorlab beramiz. Bu yerda mana boyagi fasonni qorasi. Mallani qorasi bu. Sokilga urilgan. Sokilga. Bemalol karchirda ham yuvib olursin, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Bulari? Bular ham mana shu g'ishcha fasonni, qarang, o'rtasiga qo'yiladiganlari. Mana. Bu yerda qora mramor bor mana. Qora mramor. Bu ham 15 ga 33 razmerda kesilgan. Tagida oq mramor bor. Tagida. Ha. Bular ham 15 ga 30 kesilgan hammasi. Zakaslarga. Uni tagida qora mramor. Endi buni qilib o'tmaymiz, bu tagida qora mramor bu sokildiki. Bunaqa sariq maloshni orasida chiziqlari bor. Bunaqa fasonchalar ham bo'ldi. Bemalol zakaz qilaversa, xudosa cho'tki qilib chiroyli qilib yetkazib beramiz. Yana bir bor hammaga sog'lik, omonlik, yaxshi kunlarda ko'rishguncha.